Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 30 aprel, haftani chorshanba kuni, 2025-yil. Xo'p. Mana futbolka, shortiklar. Nechi puldan ekan bu komplektlari? 7000 so'mdan ekan. Bu ham bir xil narxi. Hammasinin narxi bir xil, 7000 a? Mana. 7000 so'mdan futbolka, shortiklar. Xo'p. Bunday qilib ko'rsatib qo'yamiz. Yaxshi, materiallari nima buni? Bambuk ekan. Mana futbolkani o'zi nechi pul? Bular 5000 so'mdan 4,5 ming ham qilib berishaverar ekan. Kichkinachasi nechi pul? Kichkina ekan. Bular kattarog'i ham bormi? 4000 so'm ekan. 5 yosh. 3,5 ming qilib berishar ekan. Bu ham 4000 a? 3,5 ming qilib beraverasiz ko'p olganlarga. Ha. Futbolkani o'zimi? Shortini ham ko'p olganga kamaytirib beramiz. Futbolka, shortikni ham ko'p oladiganlarga kamaytirib berishaverar ekan. 5 mingdan. 5 mingdan. Telefon nomeri nechi buni? 91lik 738 Xalqqa tushmaydi. 79 20 ga telefon qilaverasizlar. Mana shu mahsulot kerak bo'lsa, o'zlari ekan, birinchi qo'l ekan, o'zlari ishlab chiqarishi bor ekan. Xo'p. Bo'lar bo'lmasga telefon qilmanglar. Kechasi ham telefon qilmanglar. Oladiganlar telefon qilsin. Bitta bolasini erini achchig'i yomon devoringda shu joyga.